2013 yılı ishlab chiqarilgan qora rangda Lacetti avtomobil o'rtoqlar. Bor yo'q 800 km yurgan bir saqlangan mashina desam bo'ladi bo'lmasin. 3000 dollar puli borga mana Lacetti avtomobil o'rtoqlar. Savdolashib olishlaringiz mumkin. Hozir benzin bor yo'q 800 km yurgan bo'lsa, yangi bir ortiqcha ko'rsatayotgan joyi yo'q. Eng qiziq joyi bu narxi qancha? Hozir kraskalarni so'raymiz. Aka, kraskalar qanaqa? Kraskalar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimda xursandman. Sizlar bilan kamina har doimgidek Jahongir. Hozirgi videomiz Qarshi mashina bozoridan Lacetti avtomobillar bo'ladi. Kommentariyada ko'p bo'ldi yozishayotgan Jahongir Lacetti'lardan bitta bomba video qiling alohida qilib deb. Shu sababli hozirgi videomiz shu haqda bo'ladi. Kanalda yangi mehmonlar bo'ladigan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yaylik. Ekran pastida qizil podpisatsiya tugmachasi bor, shuni bir marta bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasiz va biz bundan keyingi chiqarib boradigan videolarni o'tkazib yubormaysiz. Videolarga maksimal darajada like bosib turasizlar degan umiddaman. Pastda like tugmachasi bor, shuni bosib qo'ysangiz, bizni qo'llab turasizlar degan umiddaman. Ekranga qulayroq joylashib olgan bo'lsangiz, biz ko'p gapirib o'tirmasdan videoni boshladik. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar o'rtoqlar. 2010 yılı ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobil o'rtoqlar. Lacetti'ni ham bir ko'rsatamiz qo'ldan kelgancha. Tumankalarimiz joyida. İkinci pozitsiya mashina. Birinci pozitsiya. Kondisioner bor. To'rtinchi pakelenli propan bu deyman-a. To'rtinchi pakelenli propan. ABS o'rmizlar joyida. 1.8 motor. Probek qanchaga? 190. Bu ochilgan. Tayyor-a? Motorlar qilingan, tayyor. Birinchi pozitsiya mana bu qora. Agar shu sariq bo'lib tursa, ikkinchi pozitsiyadan pozitsiyaligini bilish mumkin. Pioneer magnetofon. Mijger pult. 2000 qancha ekan? 77 deb. 2 deb. Assalomu alaykum. Xo'p, xo'p, man. Xo'p. Propan tabletka 4-chi paketlar. 166. Az ko'pchilik qiziqib turibdi, xaridorlar. Salonni ko'rsatib chiqdim-a? Oyalar salonni ko'rsatdi. Mening nomerim qo'ying, tamom o'zimdan. Qancha deyapsiz, aka? 72 dollar. 72 million kam bor-a? Kam bor. Bozor so'radim, aka. Eng baland so'raganiz 68 ga yo'q. Dangali naqdi yo'q. 70 bo'ladi. Oxiri 70. Variant barterchi? Bular hammasi ketaveradi. 3000 mi? Eng oxiri qancha chiqdi? 3000 lar bo'lsa variant chiqadi. 3000 dan 6 oygacha 1 yilgacha ketaveradi. 1 yil 6 oy. 1 yilgacha ketaveradi. Farqi yo'q. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik. 466. 466. 88. 82. 2. Bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. 3000 dollar puli borga mana Lacetti avtomobil o'rtoqlar. Savdolashib olishlaringiz mumkin. O'rtoqlar ko'rib turgan Lacetti avtomobilimiz 2013 GSV rangda turibdi. Hozir kraskalarini so'raymiz. Aka, kraskalar qanaqa? Kraskalar. Kalenkalari bor-a, ikkita. Boshqa joyi yo'qmi? U tarafga. O'ng tomon oldi kirlarga bor bu. Mana. Shu yerga qilganlar. Yo'q, hozir topamiz. Bilolsam agar. Bo'lgan ekan shu. Ha, petno bor. 1.8 motorda yoqilg'i spropan, kondisioner, ABS o'rmizlar joyida. Probek qancha bo'ladi? 150 ming. 150 ming. Motor ochilmagan, ha? Motor yo'q, ochilmagan. Motor ochiqsiz, 150 ming yurgan. Balonlar yangi. Akkumulyatorni ham yangi qo'yib yubordiz, ha? Salonni chiqsinlar, bu nikellar bosib tashlangan ekan. Lelonim rezin, yarim ko'cha chexol bar. Qo'shiqcha o'ylamasang deb aytib o'tiribdi ekan. Hmm.
Propan tablet kelgan-a? Spoilerlar bagaj üstü. Çıkarıp koymayalım şimdi. İyi çık gider. Bana bakıp koyalım. Tablet kelgan kırat kılıç. Hama yok bu. Kança da yapsak en arka? 80 milyon kamı bu. Yok bu oraya mı? Aga bozor kança kıldı? 73'e yok. Hani nakit vermek için miydi? 73'e verilmek için. Varan batır mı? Batır. Fakat nakit. Telefon rakamı ne zaten? 350-99'lik 350 33-65. Manzil kaydı? Nişan. Nişan'da boş nasıl bu? Telefon kılıp sağda ulaşıp oluşlarız mümkün. Lasetti'lerden devam kılıyoruz ortaklar. Korup durganımız 2011 ok renkli Lasetti avtomobil. Bir mi iki mi? Pazisi. Birinci pazisi. Kraska kanaka? Kraska toza. Toza. Petna oraya top ki? Petna oraya top ki? Ben şunu gel. Başka cevap içi? Tamam de. Nasıl bu reken? Yok ha başka cevap ki? Kalinkeler içi? Toza koyun cevap yap yok. Motorla 1.8 abi yok. Kendisiyle abestorumuzla joyda metanı bora gene metan tayyor balonlar holati yaxshi turibdi kalpelar taqib qo'yilgan probek qancha bo'ldi yurgani 120 000 ochilmagan bo'lmasa motorlar ochiqsiz salon ichki nimalar birinchi pozitsi boyi ham shunga o'xshash tushirdim mashina. Bu 100 TL olsa gerek. Çünkü 90 TL olsa arka rağı olardı. Taylar şun ki gülengene gen, Paul ne? Cahan gürü olsa gen. İttiz 44, 01 partiye. Aka ne iş mi soruyoruz? 85 soğudasın. 85 geliştiri birası. Bozor kança kurtardı, in balandı? 78. 78'e verim arası. O zaman nakit verim arası faydası yok mu? Yok. 80 mi okur? 79. 79'a mı getirdi? Variant barter için? Barter mı variant yok. Barter olup kurası variant yok. Telefon rakamınız? 97-556-63. 2011 yıl Lasetti avtomobil ortalığı 2011. Birinci pozisyon ama iki mi? Birinci pozisyon. Birinci pozisyon. Kraska çay ki? Kraska aldı kireli Lasetti ama iki de kalenke var. İki de arka kalenke? Aldı kireli. Kaç taraf? Çap. Ha, bu tarafta kireli var. Kiyin iki de kalenke var. Lasetti getirken keserli. İçi utma gelme ki? Petna bugün ha? Burası 8 abiyom. Kondisioner, ABS, metani bor ekan 3-chi paketli. Qancha yurdi aka? 160 000. 160 000. Motor ochilganmi yo'q? Ochilmagan. Motorlar ochiqsiz. Ne rangini aytdim? Ko'rsatdim ko'zimga. Qani? Birinchi pozitsiya to'g'ri kelyapti, nimagadir. Ikkinchi pozitsiya tushirmadim bugun. Tanirovka orqa. Usta boraman ke? Charchamiz. Aka nech pul ekan bu? 83 diyor. 80 bo'lsa beraman. 83 deb turibsiz, oxiri 80 bo'lsa ketadi.
Bozor qancha ko'tardi o'zi? 75 bermadi. 75 bermadiz. Naqd beraman desa yana 80. Ketga bu. O'ylab ko'rasiz-a? Ana variant barterchi. Ne foydasi yo'q demoqsan, ha, yana chiqsa. 75 ga. Xo'p, variant barterchi. Bo'lib berishlarchi aka. Bo'lib bir hafta 12 15 ga. Ha, kutishga bor. Telefon raqamingiz aka? 91 91 lik 218 218 1700 1700. Shahardagi? Qarshi shahardagi mashinasi. Aloqaga chiqishlaringiz mumkin bemalol. 2013 yılı ishlab chiqarilgan qora rangda Lacetti avtomobil o'rtoqlar, bor yo'q 800 km yurgan bir saqlangan mashina desa ham bo'ladi bo'lmasin. Qayerda mashina o'zi aka? Qarshiniki. Nima minilmagan o'zi aka? Mashina ko'p bo'lgan. Ha, mashinalar ko'p bo'lgan. Qaysi birini minishni bilmagan. Takkanisaner, ABS tormozlari bor. Toza benzin, bor yo'q 800 km yurgan bo'lsa, yangi. Ortiqcha ko'rsatayotgan joyi yo'q. Eng qiziq joyi bu narxi qancha aka? 15 mingda. 15 ming kami bor-a? Bozor qancha so'rayapti? 10 so'rayapti. 10 12 so'rayapti. 13 12 tak. 12 ming, 13 ming so'ragan bozor berilmagan. Salonni bir ko'rsataylik yaxshilab. Kalti bor ekan, yoqib ko'rsatdim. Lekin Lacetti'ni ham saqlanganlari ham chiqib turadi mana shunaqa o'rtoqlar. Qancha ekan? 15 ming. 13 15 ming kami bor. Bir bos o'rasan. 12 13 berilmagan qani egasi? Egasini arqa o'tib ketdi. Variant barter bo'lami aka? Faqat naqdiga. Telefon raqamingiz aka? 93 lik 930 99 91 bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin.